ассала алейкум қарындашлар қандайа мен доктор мәмт имін мен өкен лекsияны сөзлегенден кейін бazi қарындашлар маған ұшыр оллап shu ата ананiкі келгuсі ііі пaрзеніnікі jinsini бalгiлеаdian yoki бalilмайdian yяни і мұндақшы тәхімі адды қылып әйтқа уақытыда мұшу атаны ұғылтық құсы оса, яқы қыстық құсы боп қаса, шуны өзінің арзуысы білен реалықа ашыралайдыған, ашыранмайдығалығы тоғырсы да суал сұрған еді. Мән шу қырындашыларының ке сұрған бұл суалға жоап беріш білен бірге бүгін мән мұшу ата ана кәлгісі пәрзентінің jinsini kontrol qila olami yo'q degan temada qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi hammanglarni diqqat bilan anlashinglarni umid qilaman bizda haqiqatdanmi a shu anaqa o'qitish mullamlarga o'qitish yoki bo'lmasa ma'lum yemak ichmak yoki ba'zi narsalarni diqqat qilish orqali kelgusi bo'lmoqchi bo'lgan bolasininki jinsini belgii bo'ladiganigi to'g'risida ba'zi gap cho'chaklar bor bunina balкiм shindiala bo'lishi muмкin di bаshqa shu g'aribii shunina o'xshaйdigan qаа инсанlар бар кен мен бu to'g'riсida азырақ ізденіп бақтым оның алда bu hu Anthony Morgan деген bir yазуhыniкi bu rasmda ko'rsatilgan bu kitobini o'rnak qilib sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bu yozguvchi alayda donliq yozuchi emas o'xshaydi buningki biografiy to'g'risida ko'p bir narsa topammidim chunki bu ansonim o'rgan degan ismdagi adamlar ko'p bo'lganlik uchun uniki tabsil ahvolini uqqanmidim lekin bu yozgan bu kitobda mana shu yemak ichmak va yoki ar ayollar o'tirisidiki jinsiy munosabat orqali kalgusi bo'lmoqchi bo'lgan bolaniki jinsini o'zining istak orzusiga qarab belii bo'ludi degan mazmunda bir kitob yozgan ekan

meniki shaxsiy qarishimcha buninki hech qandaq asosi yo'q chunki ota ona o'ziniki kalgusi tug'ilmoqchi bo'lgan bolasiniki jinsini hech qandaq bir usul orqali контрол qilolmaydi faqat Peket va faqatla shu bola to'ralgandan keyin agar qiz bo'lib qалса uni ommay ұғыл, бұғычылек қайт-қайтта болуш арқылық, яке сүнни ұрықландырыш арқылық, әгер өз үміт қыған жинсіндегі бұп қаса,

bunii uchun biz hech qandaq ish qo'limiznin kamaydi bizniki kalgusi bo'lmoqchi bo'lgan bolamizniki jinsiniki qiz yoki o'g'il bo'lishniki prsti faqat 50 allik persent ida ali qiz bo'lmasa o'g'il bo'ladi o'g'il o'lmasa qiz bo'ldi lekin uni choqim o'g'il olamiz yoki qiz olamiz deb unda kontrol qilish mumkin emas degan javobni bergan ekan

erlarga yoki o'g'illarga vakil qildi faqat mshu bir jup xrmosom yoki gen kalgusi bo'lmoqchi bo'lgan bolaniki jinsini belgilaydi yana mundoqchi qilib aytgan vaqtida hu opning tuxumidiki ek ex gen gin yoki xrumosom din maashu x x ikki хxmosim ya'ni shu tuxumning uruqlinish jarayonida x va x ga bo'linadi anan keйin bu tuxum bilan chetishgan әр тарапнікі uрығыда x y degan генак хмосым bo'lib u x y ga bo'linadi bu ingan k bilan dodidinkaagan x, x biriksa bu bola qiz bola bo'ludi e, agar opidinkagan k gin bilan dodidinkagan y gen biriksa bu x vy bo'lib o'g'il bola bo'ladi ya'ni bu opidinkagan tuxumdiki x x bilan dkelgan urug'niki x y berikkan vaqtida unidin tug'ilgan bolaniki x x ya'ni qiz bo'lish bilan x y o'g'il bo'lish nisbati faqat va faqat 50% prorsent ellikda ellik bo'ludi shundoq e, e, bo'lgan vaqtida e, buni e, oldin biz ھەر qandaq bir ішмек, ichmak yoki boshqa usullar біз biz kontrol qilishimiz asosan mumkin emas albatta bu deganim нормал, normal ya'ni sog'lom tug'ilgan bolalar bo'lib ba'zi ahvol ostida shu mayli ayol әр yoki ar tarafniki x x yoki x y bir tarafi

дүниеге келіші мүмкін. Бізді біз бәзді бұны ұйғырды әкәк сәдәк мүндәп атаймыз. Бұ жинси жәтті ке бинормаллық найты бір мүрәккәп бір жәриян бұлап. Бұ тұғырсы да мән бүйәді тәпсілі тоқталмаймен. Мән бүйәді демәк жоғыным тәқәт вә тәқәт мүші. Нормал әхвал астыды ке qiz o'g'ilniki mana shu e, gin yoki xirmosomniki bo'linishi va e, uniki qandoq e, e, ayrilganligi to'g'risida e, e, bu ko'rvotgan rasmniki ikki xil o'ng va to'rt tarafniki o'ng va so'l tarafniki o'xshashlar shu e, e, uchurni e, bizga yetkazdi e, bu faqata o'xshamagan usulniki ifodalash usuli bo'lab demek ki oğunu, yani şu balımızın ki oğul ya kız buluş nisbeti pekat ve pekatla 50'de 50 persen -50 buludu ne diğerine çöndürüdü. Azırca, şu balının cinsini pukul buluduğun mezgül pekat ve pekatla şu bala resmi törelgen dingin yani uruklangan tohumdan

13 haftadan keyin anandan keyin aniq bilgili bo'ldi lekin buninki iniqlik darajasi birinchi xil usuldek unchilik yuqori emas birinchi xil usulniki to'g'rilik darajasi asosan 99% atrofida bo'lib bu shu bolaninki

qon iqimiga kirdigan bo'lib shu opaning qon qoni orqali balaningki diansni tepib chiqish va shu orqali balaningki jinsiini tark etish mumkin bugun so'zlamakchi bo'lgan leksiyani mishadi to'xtatmoqchi çi... Һәммәләрнең диккәт белән анлыгыңыларга күп-күп рәхмәт. Әгәр айрым суаллар үтә булса, э-э, маңа ялласаңнар булды. Э-э, киләктим, көршәйли, көрүгәче аман булыңлар. Хәер-хош. Худога мана.